O'rtoqlar, hozir dastlabki qirib yurib, hindistonliklarni restoranidan chiqib qoldi dastlabki. Короче, Hindistonga keldim, o'rtoqlar. U yoqda Hindistona degan shularni aytyaptilar. Men заказ im holi tayyor emas. Mana shu hindistonliklardan постоянно заказ olsam, rosa kech bo'ladi, rosa kech tayyorlaydi. Mas'uliyatsiz. Mana shu yigitcha olib keldi yana ikkita paket. Bizni заказ imiz tayyor bo'libdimikin, kirib ko'raylikchi. O'rtoqlar, mana упаковка larni ham mana shunaqa salafan paketga solib beradilar. Xuddi o'zimizga o'xshab. Akalar, короче, hindistonliklarni restoraniga kirgan odamlar biladi. Mana shu приправа larini hidi boru, приправа sepadiyu. Tamom, ko'zni achitib yuboradida, mana shu yerda ikkita paketlar turibdi. Приправа sini hidiga tamom ko'zlar achib ketyapti, bor. Oynalarni ochib qo'yishimga to'g'ri keladi. Shunday invoshlarga, kiyimlarga hidi o'tirib qoladi.